Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görmənlər. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənəm sizə xıtanlar ekranımız olsun. Çətəldəki Monğollar Amerikanın yeni qanununu qarşı aldı. Çətəldəki Monğollar Amerika parlamentinin Cənubi Monğoliya insan haqları qanununu oturğa qoyğanlığını qarşı alğan. Amerika vazirining xabarida bildirilishicha, Amerika Kengash palatasida Demokratlar partiyasining Kengash palata a'zosi Jeff Merkley va Jumhuriyatchilar partiyasining Kengash palata a'zosi Dan Sullivan 13 noyabr ikki partiyaning hamkorligida Janubiy Mongoliya inson huquqlari siyosiy qonun loyihasini o'tirg'i qo'ygan. Bu qonun loyihasi Xitoy mustamlakasida yashayotgan Janubiy Mongoliya xalqining insoniy huquq vaziyatini qo'llash və ilgiri sürüşünü məqsəd qılğan. İki Kengash palata əzası əsaslıqı içki Mongoliyada yaşaydıqan Mongollar və Mongollar oltıraqlaşqan başqa rayonlarının kişilik hüququnu qollaş və özgeci mədiniyət və kimlikini qoğdaş qanun layihəsini oturğa qoyğan. Kengash palata əzası Jeff Merkley bu haqda qılğan bayanatıda Janubiy Mongoliya insan haqları siyasi qanunda Amerika Xitayının Mongol tili mədəniyyəti və kimlikini yoxutuş urunışıqı yol qoymaydıqallıqı, şunaqlı bu xil qılmışını qət'i qubul qılışqı bolmaydıqallıqı haqqıda eniq uçur berilgəlikini eytqan. Kengash palata əzası Sullivan bu haqda Xitay Kompartiyası Amerikanın yer şarifi mənbəəti və halqılıq kəsiblərgə qarşı yaman qarızdı bulublu qalmay, bəlkim Mongoliyanı öz içi qalğan dünyanın hər qaysi caylarıda xalqaradı itirap qılınğan insani hüquqlarıqı buzğunçılıq qılmaqda digən. Xitay Dövlət İşləri Məhkəməsi Mərkəzi İşxanəsi 2021-ci ili yeni dəbir tilyizi xizmətini umumiyüzlük küçəyitiş doğrusu təklif fikir namlıq hüccətini eylən qılğan bulub, hüccətdə Xitay ortaq tilinin işildilişinin yenilə təngpungsiz və namuvabıq ikənliki, şuna 2025-ci ili qıca Xitay ortaq tilyiziqinin umumlaşış nisbitini 85% yetküzüb, texamı qeyliplaşdırış kərəkliki tilgə eylənğan idi. Mezkur hüccet ilan kılınğandan başlap, Xitay tilini umumlaştırış siyasi hareketini başlayan bulup, Xitay'nın bu hareketi uzun tarihki ige başka milletlerinin tili ve şivilerinin besim astıda yokap gitişi hakkıda, cümleden Xitay müstemlikisi de yaşayavatkan Uyghur, Tibet, Mongol qatarlıq milletlerinin tili yiziki, Xitay'nın bastırışı sebebiden astı-astı yokuluş xaupigi duşkalgeliki hakkıda endişi qozgan idi. Bildirilişe, bu hüccet Xitay'nın tüncü qetim Dövlet İşleri Mahkemesi namıda tarqatkan tili yizik xizmetini umumiyüzlük küçeydişki alaqadar hücceti bulup hesablendikken. Gerçi Xitay ortaq tili yiziqini umumlaştırışını tarixdan biri məcburi icra qılıp gelgen bolsumu, yıqınqı yıllardan buyan bu hareketini texamı küçeydikken. Bulubmu, Xitayning müstamlakasida yashayotgan millatlar texamı küçülük təsirge fucurgan. 2020 yılı 9 ayda Xitay rejimi içki Mongoliyadaki yerlik mektəblərdən barlıq oqutuşni Mongol tilidən Xitay tiliga özgertişini tələb qılgan idi. Nəticədə bir qısım kişilər ana tilinin yoqulish xəvpidən ənsirəb narazılıq bildirib, köpligən oqutquçular dərs taşlagan qısmen işçilər iş taşlagan idi. Ahırda Xitay nurgun kişilərini cəmiyyət tərtibini qalaymaqan qıldı degen tökmət bilən qolğa alğan idi. Xitayning Sharq Turkistondagi Uyg'ur, Qozoq, Qirg'iz qatorliq turkiy millatlarning til yiziqini cheklash bosturish siyosati navbatdagi tasavvur qilg'usiz darajaga yetgan bo'lib, Uyg'ur o'smirlarining maktabda Uyg'urcha so'zlashining cheklanganligi, xiloflik qilsa tan jazosi berilganligi haqidagi sinlar tarqalib, ijtimoiy taratqularda kuchlik g'ulg'uli qo'zg'agan edi. Pakistan Xitoyga ajallik zarba berayotgan qurolliqlarga qarshi yangi hujum qo'zg'adi. Pakistan armiyasi Xitayning atalmış bir belvaq bir yol savdo planiga qarshi ajallik zarba berayotgan Balochiston ozodlik tashkilotiga qarshi yangi hujum qo'zg'adi. Amerika vazirining xabar qilishicha Pakistan bosh ministri 19 noyabr Pakistanning g'arbi janub rayoni Balochiston o'lkasidagi qurolliq tashkilotga qarshi uzundan buyon planlangan atroflik harbiy harakat boshlanishini tasdiqlagan. Bu ülke Xitayning atalmış bir belvaq bir yol tashabbusidagi muhim rayon bo'lib, Pakistan armiyasining harbiy harakatini Xitay bilan hamkorlashib ishqa oshirganligi texicha aniq emas ekan. Ma'lum bo'lishicha, yaqinqi oylarda Pakistan Xitay fuqarolariga qaratilgan bir qator ajallik hujumlarga shohid bo'lgan bo'lib, Xitay taraf Pakistanni bexatarlikni kuchaytirishga chaqirdi va seshanba kuni bu oyning oxirida Pakistanga askar avatib İki tərəfinin 5 yıldan buyanqı tüncə birləşmə terrorluqı qarışdırış hərbi maneverə qatnışıdığı qalıqını elan qılğan.
Pakistan Bash Ministri Shahbaz Sharif ishxonasi bu haqda e'lon qilgan bayonotida Shahbaz Sharifning seshanba kuni fuqarolar va harbiy amaldorlar yig'iniga riyosatchilik qilganligini, bu jarayonda qurolli guruhlarga qarshi atroflik harakat qilishni tasdiqlaganligini bildirgan. Bayonotda harakatning Balochiston ozodlik armiyasi qatorli tashkilotlarning nishon qilinganligi bildirilgan bo'lsa-mu, ammo harakatning qachon boshlanganligi aniq ko'rsatilmagan. Bosh ministerlik mahkamasi bu guruhlarni begunoh fuqarolar va chet elliklarni nishonlab xavfsizlik paydo qilib, dushman tashqi kuchlarning havolisi bilan Pokistonning iqtisodiy taraqqiyotiga buzg'unchilik qildi deb ayblagan. Bayonotda bu harakatning quruqlik harakati bilan cheklanganligi yoki buning havo armiyasi ishlatishga chetishlik yoki emasligi, shundoqli bu harakatning Xitoyning besimi sababli o'tirg'i chiqqanligi aniq deyilmagan. Pakistan Uchur Ministerligi va harbiy taraf hujumning tafsilotlari to'g'risidagi texnik ko'p savollarga javob bermagan. Afg'oniston va Iran bilan chegaralandigan Balochistonning yer shakli egizpas bo'lib, Baloch millati yashaydi. Garchi bu o'lkaning boyligi mo'l bo'lsa-mu, ammo u intayin namrat va taraqqiyotda Pakistonning orqada qolgan. Balochiston strategik Gwadar porti shundoqli g'arbdagi oltin va miskani qatorliq Xitoy boshchiligidagi bir qator asosliq turlarning makoni bo'lmoqda. Balochistonda yerlik mustaqillikni talab qiladigan kuchlarni o'z ichiga olgan nurg'un tashkilotlar bor bo'lib, Balochistondagi qurolli guruhlar Pokiston armiyasining Xitoy bilan til biriktirib, Balochistonning tabiiy boyligini bulong-talon qilganligiga qarshi harakat qilmoqda. Balochiston ozodlik armiyasi yana Xitoydan Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridori va boshqa mablag'larni chekindirishni, shunaqa Xitoy ishchilarining Pokistondan chiqib ketishini talab qilmoqda. Kuzatuvchilarning aytishicha, Xitoy atalmish bir balvoq bir yo'l planidagi temir yo'l qurilishiga necha milliard dollarlik mablag' solgan. Pokistonning Iran bilan chegaralandigan Balochistondagi qurolli guruhlar Iran zaminidagi panohgohlardan foydalanib, chegara halqagan hujumlarni planlab, Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridori qurilishini amaldan qoldirishni planlaganligini, ammo Iran doiralari Balochiston qurolli kuchlarining o'z zaminida mavjud ekanligini rad qilib kelganligini bildirishmoqda. Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridori turi Pokiston va Balochistondan o'tib, Arab dengiziga tutishadigan Gwadar portiga tutishadigan bo'lib, ikki taraf bu rayonga yo'l salgandan boshqa elektr stansiyasi qurgan. Mazkur qurilishlar atrofdagi ommaning manfaatiga ziyon solganligi sababli yerlik aholilar bu qurilishning davom qilishiga qattiq norozilik bildirib kelmoqda. Mavjud Kommunist partiyasi a'zosi Qodir Chalik qo'lga olindi. Turkiyada terrorchilar tizimlikining kulrang kategoriyasida tutish buyrug'i chiqarilgan bo'lguncha terrorlik tashkiloti PKK bilan o'rtoq faoliyat qilganligi isbotlangan Mavjud Kommunist partiyasi a'zosi Qodir Chalik qo'lga olindi. Turkiya davlatlik istixborot tashkiloti Turkiyaga qarshi cho'ng harakat planlayotganligi bayqalgan va terrorchilar tizimlikida kulrang kategoriyada tutish buyrug'i chiqarilgan Mavjud Kommunist partiyasi a'zosi Qodir Chalikni tutish uchun O'rta Sharqdagi bir davlatda qo'g'lab tutish harakati elib bordi. Qo'lga tushirilgan terrorchi Qodir Chalik Turkiyaga elib kelinib, bexatarlik organlariga topshirildi. Turkiya Avazi radiosining xabarida bildirilishicha, elib berilgan istixborot tekshiruvlaridan ma'lum bo'lishicha, 2011 va 2016 yillari orasida Istanbulda Mavjud Kommunist partiyasining qonunsiz tashkilotida faoliyat qilgan Chalikning o'q maydonidagi Yulduz sharikitida Molotov bombasi bilan hujum qilishga qatnashganligi aniqlandi. Turkiyadagi qonunsiz faoliyatlardan keyin 2016 yili shimoliy Iroqqa qochib ketgan Chalikning Mavjud Kommunist partiyasi bilan PKK o'rtasidagi hamkorlik munosabati doirasida Shimoliy Iroqdagi PKK lagerlarida suiqasd qilish tarbiyasi olganligi 2018 yildan buyon Shimoliy Suriyada PKK a'zolari bilan birlikda qurolli faoliyat olib borganligi oshkorlandi. Bayraqdor TB3 qurolli uchuvchisiz aeroplan yangilik yaratdi. Bayraqdor TB3 qurolli uchuvchisiz aeroplan Anadolu qatorliq qisqa uchish yo'li bo'lgan paroxotdan qo'zg'olib qo'na oladigan dunyodagi tunji qurolli uchuvchisiz aeroplanga aylandi. Turkiya Avazi radiosining xabarida bildirilishicha, Bayraqdor TB3 TJG Anadolu'ning 12 gradus yantoliqdagi qisqa uchish yo'lidan muvaffaqiyatli holda uchdi. 46 minutluk sınaq uçuşunu tamamlayan Bayraqdor TB3 keyin o'xshash qisqa uchish yo'liga hech qanday qo'nish yordam uskunalarini ishlatmasdan muvaffaqiyatli holda qo'ndi. Ilib berilgan bu sınaq uchishi orqali ham Avasiya ham dengiz qatnashi tarixida yangi bir davr boshlangan bo'ldi.
İsrailiyanın Gazze'ye kılgan iki ayrım hücumunda 88 kişi öldürüldü. İsrailiya armiyası Gazze rayonunun şimalığı ilip bargan ayrım hücumunda 88 kişi öldürüldü. Palestin haber agentliği Vafa'nın haberine asaslanğanda İsrailiya uruş ayruplanları meşru Beit Lahiya rayonundaki Kamal Advan doktorhanısının etrafıgı caylaşkan Oltraq rayonunu bombardıman kılgan. Hücumda dastlabki mölçerlerge karğanda 66 Palestinlik hayatıdan ayrılıp 100'ge yakın kişi yaralanğan. İsrailiya armiyasının Gazze'nin şimalıda elip bargan ikinci kıtımlık hücumada Şeyh Ridvan rayonundaki bir öyünü bombardıman kılışı neticesinde 10 küçük bala ve 5 ayalını koşkanda 22 Palestinlik öldürülgen. Şahitlerden ilgilengen uçurlarga karıganda nurgun kişi hazır mı bina harabilikleri astıdıyken. İsrailiyanın halk müdafiye etiratlarının hizmetine tosalığı buluşu, yerli kişilerinin öz kolları ve intayin adli üskürler bilen izdeş kutkusuş hareketlerini elip bir vatkallıkı malum. Doktorhanı hadımlarımı harabilik astıdı kapsılıp kalgalarını izdeş ve kutkusuş hizmetine katlaşmakta. Doktorhanlardaki hadımlarının sani çeklik buluşu, İsrailiyanın yeni davalaş etiratlarının kirişini tosuşu sebebiden yarlanğalarını intayin çeklik usulda davalıp gelmekte. Hürmetli körmelerimiz, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ertik programımızı görüşürüz. Aman boğayızlar. Selamun aleyküm ve rahmetullah.